Statistik ma'lumotlarga qaraganda yaponlar eng ko'p vaqtini televizor qarshisida o'tkazadilar. Ularga kuniga 9 soat vaqt ketadi. Olimlarning fikricha, biz umrimiz davomida 11 yil 4 oyini ekran qarshisida o'tkazamiz. Bundan 8 yil 4 oyini televizorni tomosha qilishga sarflaymiz. Hozir esa ekranlaringizda backstage. Har hafta 6 kun sizning xonadoningizda mehmon bo'luvchi buni hayot deydilar telenovelasining har bir qismi 2 kunda tayyor qilinadi. Suratga olish uchun 1 kun ertalabdan kechgacha vaqt ketadi. Montaj jarayoniga yarim kun ketadi. Demak, keyin kengashga, badiiy kengashga topshiramiz. O'rtacha hisobda 2 kun vaqt ketadi tayyor bo'lish uchun. 4 yil davomida efirga uzatilib kelinayotgan ushbu telenovellaning eng ta'sirli qismi siz uchun qaysi deya Abzalbek Sodiqovga yuzlandik. Qariyalar uyi O'zbekiston xalq artisti Tesha Mo'minov bilan olganmiz. Shu yerda qariyalar uyida olishga to'g'ri kelgan. Sharoit yaxshi, hukumat tomonidan hamma sharoitlar qilib qo'yilgan. Baribir insonni hali bola chaqasini o'zini tafti bo'ladi. Jamoa sal qiynalganmiz. Ana Murodjon o'g'lim. Omonmi sal? Seni rosa sog'ingandim-ku. Bir hafta oldin borib keldim-ku dada. Siz oldingizga qadim boraveradimi? Keyin bizda bitta hayotiy voqea yo'llangan. Ikkita farzandi onaga qaramaydi. Ona bir parcha go'sht yegisi kelib qolib, shu eski pulni olib chiqib, go'sht olib, shu go'sht xullas onani vafotidan keyin farzandlari janozasini ertasiga qo'rib yeyishadi. Sizga suyaksiz lahm siz bob joydan beraman. Mayli, bo'ladi, mayli. Qobil aka, go'shtni o'lchamasdan berdingiz. Ko'p pul bermadilar yo'q hozir. Nazira xola meni sinfdoshimni onasi bo'ladilar. Bechora onani yolg'izlatib qo'ydi. Bergan pullari muomaladan chiqqan. Kelovni olganimizdan keyin 2 kundan 4 kun dam olganmiz. Efirga tabiiyki takroriy mahsulot qo'yganmiz, chunki kollektiv ishlamagan undan keyin, undagi bosimdan keyin. Buni hayot deydilar telenovellasining bu galgi qismi ikki oila o'rtasidagi munosabat, ya'ni kelinining ota-onasidan juda ko'p narsa talab qiluvchi qaynona to'g'risida. Qiz uzatayotganlar yoki bo'lmasa birovni qizini uyga olib kelayotganlar eshitib qo'ysin-da. Axir insonni baxti mana bu dastag'ondagi mana buyum, yo mana bu mebel, mana bu jihozlar bilan o'sha qizni baxti belgilanmasa kerak. Ushbu rolni ijro etayotgan Muhabbat Sotvoldiyeva shu kabi qaynonalarga qarata shunday dedi. Birovni qizi uyinga keldimi? 100% qizingdek ko'rmasang ham 50% qizingdek ko'r. Muomala qil. Ha, olam guliston. Qizidek ko'rsa bo'ldi qaynonalar. U yerda farzandlar tug'ib, xizmatini qilib, ozgina mehr. 4 yildan beri Abzal aka bilan doimiy ishlab kelyapsiz. Ular bilan ishlash qanchalik qiyin yoki oson? Bizni to'g'ri tushunadilar. Aktyorlarga iloji boricha mana sharoitlarni yaratib beradilar. Lekin qiyin tarafi qattiq qo'lliklari bordi. Agarda bir 3 kun syomka bo'lmasa, sog'inamiz. Bu jamoaga kelganimga qarab 2 yil vaqt bo'ldi. 2 yil vaqt ichida asosan shu ko'rinishimdan bo'lsa kerak, menga salbiy rolda berishadi. Bunaqa salbiy obrazdagi ayolmasman. O'zi juda ham tabiatan ko'nglim yumshoq. Telenovella dublyaj qilinmaydi. Bizda ovoz jonli yoziladi. Mana shu tomonlarida ham ozgina qiyinchiliklari bor. Negaki, kun issiq, konditsionerni ham o'chirib qo'yamiz, ovoz tushmasin deb. Eshik derazalarni yopamiz, shovqin bo'lish kerak emas. Mana shu tomondan ozgina qiyinchiligi bor. Lekin yaxshi tomoni, dublyajda ko'pincha ovoz bilan unga xarakter berishadi. Bu yerda hamma xarakter jonli, tabiiy. Hayotiy voqealarga asoslangan buni hayot deydilar videofilmi dushanbadan jumaga qadar 18:45 da, shanba kuni esa 6:15 da sizning xonadoningiz mehmoni.